aloqalar uzildi. Yo'q aloqa, umuman yo'q. Qizim ko'chaga chiqib, o'zini mashina tagiga tashlamoqchi ham bo'lgan. Qani bizda bolalarni himoya qiluvchi organlar qani? Bu yerda ikki fuqaroni ham haq-huquqi kamsitilmasligi kerak. Bu kecha o'tgan kuni boshlangan ish emas. Bola meditsinadan hech nima ko'rmadi. Ya'ni hozirgi holatda bola tarbiyasi qolib ketmagan. Nega ular borib o'sha bilan shug'ullanmadi? Hech qanaqa huquqiy yordamsizda. Endi buni lekin faqat qarsak chalish kerak, haqiqatan qoyil qolish kerak. Assalomu alaykum. Efirda Yangi hayot ijtimoiy siyosiy tokshousi. Bugungi kunda fuqarolarimiz aliment, meros, tug'ilish, o'lim, nikohni qayd etish kabi qator masalalarda davlat idoralariga murojaat qilishadi. Agarda bu masala xorijiy davlatlar bilan bog'liq bo'lsa, ikki tomonlama va ko'p tomonlama imzolangan hujjatlar asosida hal etilishi lozim. Yangilanayotgan konstitutsiyaning 15-chi moddasiga fuqarolarning huquq va erkinliklarini nafaqat milliy qonunchilik, balki xalqaro huquq asosida himoyalanishi ta'minlashga qaratilgan. Biz bugun ushbu yangiliklar haqida gaplashamiz. Azizlar, ko'rsatuvimiz avvalida biz doimgidek sizni fikringizni bilish istagidamiz. 30 aprel kuni bo'lib o'tadigan referendumda ishtirok etasizmi degan savolimizga marhamat qilib ekran pastida ko'rayotgan havola orqali Telegram kanalimizga tashrif buyuring va o'z ovozingizni qoldiring. Biz esa ko'rsatuvimiz davomida sizdan yig'ilgan ovozlar sonini albatta ko'rsatib o'tamiz. Yaqinda telekanalimizga Namangan shahridan Muyassar opa Otaxonova murojaat qildilar. Murojaatni tahrirsiz o'qib berishga harakat qilaman. Yangilanayotgan konstitutsiyada xalqaro munosabatlardagi muammolarga ham e'tibor beriladimi? 4 yildan beri ona o'z norasida farzandini holidan bexabar deydi Muyassar opa. Ko'rsatuvimizni kuzatib borar ekanlar. U kishi yangilanayotgan konstitutsiyaga juda katta umid bog'lagan. Gap shundaki, onaxon 4 yildan buyon nabirasini qidirib murojaat qilmagan idora qolmadi. Hatto ko'zimda ko'z yoshlarim ham quridi deydi onaxon. Demak, bugun ko'rsatuvimizga Muyassar opaning o'zi Namangan shahridan yetib kelganlar. Keling, ularni studiyaga taklif etsakda va nima sababdan nabirasini topa olmayotgani haqida o'zlaridan xabar topsak. Marhamat, kutib oling. Assalomu alaykum, Muyassar opa, xush ko'rdik, marhamat. Keling, endi bir boshidan bizga aytib bersangiz, nima sababdan nabirangizni qidiryapsiz, nima sababdan 4 yildan beri bexabarsiz, u qayerda va kim bilanligini? Qizim Sulaymonova Dilshodaxonni 2014 yil turmushga berdim. O'zimizni shahrimizga 2 yil yashashgandan keyin kuyovim hech Namanganda ishi yurishmasdan to'ydan oldin ham Rossiyada ishlab yurgan yigit edi. Qizimni olib Rossiyaga ketishmoqchi bo'lishdi va ketishdi ham. Farzandlari bilan birgalikda. 2 yildan keyin yetib bordim orqasidan bolamdan xabar olish uchun. Borib, u yerdagi holatdan birinchidan ichim chiqmadi. Keyin ulardan alohida yashadik nevaram bilan, 3 yoshida unda Farangizxon. Bir kun qo'ldan vilka tushsa, kirib ketadi desam, kirsa qon chiqadi dedi. Qo'y undaqa dema desam, papam mamamga vilka tiqib olgan dedi. Mamamdan qon chiqqan dedi. Shundan ko'nglimga xijil tushdi. Borganimda bilganman qizim nihoyatda qo'rquvda yashayotganini. Men u yerdan daftar topib oldim. Shu daftarda meni qizimni o'limdan keyingi farzandiga yozgan xati bor edi. Bolam, seni men yaxshi ko'rganman. Kim nima desa ishonma. Sen mendan boshqa yaqinlaring bor, seni qarindoshlaring bor. Shu mavzuda yozgan 4-5 bet yozgan. U xatni oldim, bolani oldimda men boshqa shaharga, qizimni oldiga bordim. Rostmi? Koftasini ko'tarib qaradim, vilkani izi bor, qornida bor, qo'lida bor. Xatni ko'rsatdim, nima maqsadda yozding? Meni o'ylamadingmi? Ona seni o'ylaganim uchun men tirikman dedi. Qizim ko'chaga chiqib Rossiyada, Moskvada o'zini mashina tagiga tashlamoqchi ham bo'lgan. Hayotdan shu darajada to'ygan ekan. Men olib ketaman dedim.
qolmaysizlar, ketasizlar deb. Murosaga keltirish uchun qudamni chaqirdim, yo'lmi otasi. Qudangiz ham Rossiyada yashaydi? Ha, murosaga hech kelishmadi. Hamma mavzularda gapirildi. 6 oydan keyin boramiz, bolani onani tarbiyasiga beramiz. Ajrashadigan bo'lsa qonuniy ajrashadi, yashab ketadigan bo'lsa ajabmas yashab ketsa. Xullas bolani olib ketishga qaror qildi-da, qudam aytdilar, qo'liga lezva tortib yuboradi, tomirlarini kesib yuboradi dedi. Oldim bo'lgan ekan undaqa holat. Qizimni ko'chaga olib chiqib, boshimda opuxim bor, bola men bilan 5-6 oy tursin dedi. Oboraman bolani beraman dedi. Qizim ishondi gaplariga. Lekin men o'shanda ham ishonmadim u gapiga, qaynotaning gapiga ishondim lekin. Qudam aytdilar, bizga ishonchnoma yozib berib ketinglar, bolani tashlab ketayotganingizga ko'chada ushlasa, bolani olib qo'yadi. Chunki sizning qizingiz bilan meni o'g'lim 2 yildan beri registratsiyasiz, hujjatsiz yashayapti. Bolada ham so'zsiz hujjat yo'q. Men qo'rqdim. Xo'p, bolam, ko'nsang, O'zbekiston Respublikasini qonunlari bor. Nevaram O'zbekiston fuqarosi. Boramiz, 6 oy kutamiz. Bo'lmasa unga qarab ish qilamiz. Keldik. 10 kun 15 kun davomida qizim telefonda gaplashib turdi. Shu 10 kundan keyin bolani ko'rsatmay qo'ydilar, kuyovimla. Qizimni kamsitishlar, qizimni buzuqlikda ayblashlar. Endi ko'tarmadi ahamiyati bu narsani. Kutdik 6 oy davomida xabar bo'lmadi. 6 oydan keyin biz majbur bo'ldik. Aloqalar uzildi. Yo'q, aloqa umuman yo'q. Bo'lmasa bir bekat narda yashashadi. Ular bilan men gaplasha olmayman, men bas kela olmayman. Onasiga, singillariga bas kela olmayman. Ishonchli vakili singlisi. Bizni hozir ijodkorlar sizning xonadoningizdan lavha tayyorlashgan ekan. Keling tomosha qilsak-da, keyin yana davom etsak, marhamat. 2019 yil 7 oktyabr kuni Namangan viloyat Namangan shahar tumanlararo sudini hal qiluv qaroriga asosan qizimni farzandi bo'lgan nevaramni ona tarbiyasiga olishga ajrim qarori chiqarilgan, lekin amalda yo'q. Shuncha 4 yildan beri kirmagan organ eshigi qolmadi. Farzandim farzandini ko'rmadi. Mayli farzandim boshqa farzandli bo'l, lekin farzandchi onani 4 yildan beri ko'rmaydi. Onani mehriga muhtoj. Sobiq kuyovim yomonlashmas, to'g'ri u ham ota, to'g'ri u ham bolasini yaxshi ko'rar, lekin meni qizim ham ona 9 oy farzandini qornida ko'tarib yurgan. Xabar yo'qmi to'yingizdan? Yo'q. Sobiq kuyovim ishonchli vakili bor, opasi bor. Ular bilan umuman gaplashmaymiz, ular bilan boshqa nizolar ham bo'lgan, chunki ko'ch, mulk masalasida gaplashib bo'ladigan emas, chunki gaplashib agar yo'lini qiladigan bo'lsa MIB xodimlari kelganda ularga javob qilish kerak edi. Maqsadimiz mana yangi konstitutsiyani yo'lga qo'yilgandan keyin shu bolani keltirish, bag'rimizga bosish, bola huquqi bor, bola onasini ko'rish. Kuyovingiz allaqachon uylanib bo'lgan va qizingiz ham turmushga chiqqan ekanlar hozir, to'g'rimi? Shu haqda ham gapirib o'tsangiz. Shu ajrashishganmi bular? O'z qonuniy nikohi bo'lganmi? Ha, qonuniy nikohi bo'lgan. Rossiyadan kelgandan keyin biz 1 yil davomida kutdik. Orada 1 yil orada shunaqa jarayonlar kechdi. Ancha yomon bo'ldi. Ishga kirdi, o'qqa cho'qqa urdida turmushga chiqishga qaror qildi. Chunki ona dedi, men 40 yoshga kirgunimcha farzandimni bermasa, 40 yoshda turmushga chiqsam, men farzand ko'ra olamanmi dedi. Men qarshilik qilmadim. Chunki xalqaro miqyosda bo'lgani uchun cho'zilishini bilardim. Ey Xudoga shukr, alhamdulillah, juda ham yaxshi inson uchradi, turmushga chiqdi qizim. Oradan 1 yil o'tib farzand ko'rdi. Qonuniy nikohli eri. Yuragida chandig'i bo'lsa ham baxtni his qilib yashayapti. Xo'p, endi shu kunga qadar qayerlarga murojaat qildingiz? Quyidan boshlandi. Namangan shahar tumanlararo sudiga. Bu yerda ajrim hal qiluv qarori chiqqandan keyin MIBga oshirishdi. MIBni eshigini tagida men sarg'aydim. MIBga yuguraman, boraman, kelaman, boraman, kelaman. Hatto uyiga borib, mana uni gaplashdik deb telefon qilib ham aytishmaydi. Oxiri meni manzilimga bog'langan yurist yigit mendan bezor bo'lib telefonni ham o'chirib oldi. Ustidan shikoyat qildimda boshqa kishiga o'tkazdim. Men farzandimni farzandini qidiruvga qo'yishim uchun, oliy sudga oshirish uchun Namangandan 1 yildan oshiq vaqt o'tdi. Men shuncha yugurdim. Oxiri qo'ydim ham. Xudoga shukr. Men qo'rqmay aytaman, men qildim, men qo'ydim deb. Rossiyaga xat ketdi. Oliy sudga keldi, oliy suddan Rossiyaga ketdi. Bizga Rossiyadan 10 oyda xabar keldi. Siz bergan manzilda yashamaydi. Sud chaqiruviga kelmadi dedi. Men Rossiya Federatsiyasida bir
advokat yigit bilan gaplashdim. U yigit ular bilan bog'langan. So'zidan nevaram juda ham sog'salomat o'sha vaqtda bo'lgan. Hal qiluv qarorini rus tiliga tarjimasini qilib jo'natdim. Nimaga ular iyi bizning qo'limizda mana bor. Biz buningga amal qilishimiz kerak. Deyishmadi. Oxiri Toshkentga kelishga majbur bo'ldim. Bosh prokuraturaga keldim. U yerda xodim bilan gaplashdim. Xodim Namanganga telefon qilib bildilarki, men ishim to'xtatilgan. Qandoq qilib? Qandoq qilib to'xtatiladi? Qani bola to'xtatilsa? Nimaga menga to'xtatilganiga xabar bermadi? O'sha kuni o'sha aydan olib byuro berdilar, qidiruvga qayta qo'yildi. Oradan vaqt o'tdi, yana ishimda qo'zg'olon advokatga bordim. Ma'muriy bo'lgani uchun qidirishmayapti. MIBga borib uchraydi, jinoiy qidiruvga ariza kiritishsin. Prokuraturaga kirdim. Prokuraturadan meni MIBga jo'natishdi. MIBga borsam, MIBdan 3 ta xodim chiqdi-da, 122 dedingiz, opa, 122-chi moddaning vakolatiga kirmaydi u. Uzoq tushuntirishdi. Men holimni tushunishadi, bilishadi. Qo'ltig'imdan tarozim tushib, yana uyga yetib keldim. Istiqbolli avlod nodavlat tashkilot bor, o'shalarga ham ular ham xabardor bu ishdan. Ular menga bitta yurist blogerni topib berishdi. Shartnoma tuzdim, to'lovini qildim. Shu bola shug'ullanishni boshlagan, hozir shug'ullanyapti. 10 kun bo'ldi. Namangan viloyat prokuraturasiga jinoiy qidiruvga o'tkazishlarini so'rab ariza kiritdim. Endiki umidim yangilanayotgan konstitutsiyadan. Ajabmas, oximiz Allohga yetgani chim bo'lsa-da, meni bolam farzandini bag'riga bosa bilsa. Bolalar ombudsmanigacha. Bolalar ombudsmaniga ariza kiritganman. Mandan talab qildilar, rus tilida zayevleniya yozasiz. Men perevodlarni qildirib o'shalargacha qildim. Ular Rossiyaga chiqishgan. Rossiyaga chiqishgan ombudsmanga xabar borgandi, yo'qdan menga xabar kelmadi hech qanaqa. Bu kecha o'tgan kuni boshlangan ish emas. Bir necha yildan beri bu ayol aynan nabirani topish uchun bormagan eshigi qolmadi. Men majburiy ijro byurosidagi holat bo'yicha bo'lmasa, ozgina tushuntirish berib o'tsam, men o'zim majburiy ijro byurosi Toshkent shahar Chilonzor tuman bo'limi davlat ijrochisiman. Demak, bugungi mana ko'rsatuv to'g'risida xabar topib, ish hujjati bilan qisqacha tanishib chiqishga ulgurdim. Ko'rsatuv olingunga qadar haqiqatda 2019-yildagi fuqarolik ishlari bo'yicha sudni hal qiluv qaroriga asosan farzandni otadan onaning tarbiyasiga olib berish to'g'risida ijro hujjati bor va byuroni Namangan viloyati tuman bo'limida ish yurituvida mavjud. Ushbu ijro hujjati bo'yicha O'zbekiston Respublikasi sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish to'g'risidagi qonunning 42-chi moddasiga asosan qidiruv e'lon qilingan qarzdorga nisbatan O'zbekiston Respublikasi hamda ichki ishlar organlari yordami bilan mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari doirasida qidiruv e'lon qilingan. Sizni o'sha to'xtatilgan degan qismiga izoh berib ketmoqchimanki, mana yuqorida aytib o'tgan qonunni 35-chi moddasiga asosan qidiruv e'lon qilinganda, demak, qidiruv natijalari chiqqunga qadar ijro harakatlarini to'xtatib turish mumkin. Bu degani ijro harakati to'xtatildi degani, bu ishni natijasi chiqdi degani emas, o'sha natijasi chiqquniga qadar to'xtatib turilgan bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, demak, Minsk konvensiyasi hamda MDH davlatlari o'rtasidagi mavjud xalqaro shartnomalar asosida Rossiya Federatsiyasini, demak, sud ijrochilari federal xizmatiga murojaat qilingan hamda Rossiyani Adliya vazirligiga murojaat qilingan. Ushbu masalada sud ijrochilari federal xizmatidan kelgan javob xatlariga ko'ra, Rossiya Federatsiyasi hududida hozirgi bizni qarzdorimizga, ya'ni otaga nisbatan hech qanaqangi ularda ijro hujjati mavjud emas va ko'rsatilgan manzilga, demak, sud ijrochilari chiqishgan Rossiyani u yerda yashamasligi va qo'ni-qo'shnilardan surishtirib ko'rishganda bunday odamni tanimasligi to'g'risida ma'lumotni majburiy ijro byurosiga, demak, O'zbekistonga jo'natilgan va bundan tashqari bu 2022-yilda Rossiya Federatsiyasining Adliya vazirligidan kelgan hujjatga asosan, demak, hozirda qidirilayotgan ota Rossiya Federatsiyasida hech qayerda rasmiy ro'yxatdan o'tmagan. Bu hujjat bizga shu yilning oktyabr oyida kelgan va menimcha sizga ham nusxasini berishgan va hozirgi holatda sizni juda ham yaxshi tushunaman. Majburiy ijro byurosi harakat qilgan bilan natija bo'lmagandan keyin albatta norozi bo'lasiz va sizni holatingizni juda ham yaxshi tushunib turibman. Ko'r yilli narsa gapirilyapti. Qani bizda bolalarni himoya qiluvchi organlar qani?
Nega ular borib shular o'sha bilan shug'ullanmadi? Xalqaro qidiruvni o'sha byuro tomonidan e'lon qilingan va o'zini vakolatlari doirasida, demak, xalqaro huquqiy hujjatlar asosida Rossiya Federatsiyasi bilan aloqa o'rnatgan. Shuni alohida ta'kidlab o'tmoqchimanki, majburiy ijro byurosi majburiy ijro harakatlarini O'zbekiston Respublikasi hududidagina amalga oshirishga vakolatli. Albatta, bola huquqlari bilan shug'ullanuvchi bitta tomonni bitta gap aytdingiz hozir. Eshiting hozir, bitta gap aytdingiz hozir. Borganda u registratsiyadan o'tmagan, demak biz uni topa olmaymiz degan gap. Advokatda mana o'tdi bor-ku, mana mana sizlar ham tushuninglar. Buni bilsalar, qattaligini bilsalar, aborib o'shalar bilan gaplashib birga borib, bu bora haqida gap ketyapti-ku. O'zbekiston fuqarosi haqida gap ketyapti-ku. Boshqa davlat hududida noqonuniy, demak, fuqaro yashirinib yuribdi. Bu bilan albatta tegishli Rossiya Federatsiyasini o'sha organlari o'zlarini, demak, aloqa kanallari orqali bu narsalarni tekshirib ko'rilgan va aynan demak, undiruvchi mazkur holatda bizni buvimiz bergan manzillari bo'yicha o'sha sud ijrochilari federal xizmatining xodimlari borib o'rganib ham kelishgan. Menda hozir mana bu hujjatlar bor, yetib kelgan javob hujjatlari bor va undan tashqari o'sha GAGA konvensiyasiga asosan murojaat qilish maslahat berilgan. Adliya vazirligidan kelgan vakillarimiz ham bor shu yerda. Avvalambor barchaga assalomu alaykum. Opajon, Namangan viloyati adliya hududiy boshqarmasiga murojaat qilganmisiz siz to'g'ridan to'g'ri? Murojaat qilganman. Qanday javob olgansiz? Og'zaki javob, og'zaki murojaat qildim, chunki yozma javob, yozma. Og'zaki murojaat qilgansiz. GAGA konvensiyasiga vakolatiga kirmaydi. Chunki ham kuyov, ham qizingiz O'zbekiston fuqarosi. Shu kabi farz nevarangiz ham O'zbekiston fuqarosi bo'lgan. Endi sal tushuntirish beraman. GAGA konvensiyasi bo'yicha 1980-yilda o'sha bolalarni o'g'irlab ketish to'g'risidagi GAGA konvensiyasiga O'zbekiston Respublikasi ham a'zo. Bu konvensiyada bolalarni o'sha o'g'irlab ketilgan bolalarni taqdiri, ularni mediatsiya jarayonida ikki tomon, ya'ni ota-onalarni o'rtasida kelishmovchilik yuzaga kelib chiqqanda bola sarson bo'lmasligi uchun aynan mana shu bolani taqdirini o'ylagan holda mana shu xalqaro konvensiya ishga tushgan. Endi bu yerda asosiy bir masala borki, doimo GAGA konvensiyada o'g'irlab ketish holatiga to'xtalib o'tiladi. Ya'ni GAGA konvensiyasini amalga oshirishni o'zini talablari bor. Ana shu holatda sizga ma'lumot berilgan, kuyovingiz bilan qizingiz yashab turganda siz borgansiz va qizingizni olib qaytgansiz, to'g'ridan to'g'ri ishonchnoma ham ularga bolani qoldirib ketish to'g'risida ishonchnoma ham yozib bergansiz, to'g'rimi? Mana shu holatda, mana GAGA konvensiyasi bo'yicha bolani to'g'ridan to'g'ri o'g'irlab ketilgan deb hisoblanmaydi bu. Lekin sizda murojaat qilish huquqi bor. Siz xuddi shu murojaatga ko'ra, ya'ni prezident qarorimiz 4895 sonli qaroriga ko'ra bu qaytarish shunaqasi MIPda. Shu sababli Adliya vazirligida tushuntirish, ya'ni og'zaki tushuntirish berilgan. Siz to'g'ri murojaat qilyapsiz. Bir farzandning taqdiri 4 yil bu juda katta muddat. Lekin ikki ota-ona ham o'z farzandi uchun jon kuydiradi. Bu yerda ikki fuqaroni ham haq-huquqi kamsitilmasligi kerak. Bular bolani otasidan olish haqida O'zbekiston hududida hal qiluv qarori chiqqan deb o'tdi. Shunday. Buni biz oliy sudgacha bordik deb. Endi biz hozir bolani o'g'irlash chetga qo'yib turaylik. Qarorni ijrosini ta'minlash masalasida Minsk konvensiyasini ishlash bo'yicha shartnomalarni o'sha bajarilishi borasida O'zbekiston ham Rossiya ham shartnoma majburiyatlarini olishgan. To'ppa to'g'ri. Shu shartnoma shartlaridan kelib chiqqanda o'zini majburiyatlarini bajarish kerak. Nohotki ular bilan masalan aloqaga kirishib, oylik kiritishni iloji yo'qmi deydigan holat ham bo'ladi. Ikkalasida ham zato ma'lumot bor-da. Ma'lumot bor, yo'qolib ketmagansiz. To'g'ri aytasiz, bolaning o'g'irligi to'g'risida gap yo'q. Yo'q, izi bor. Marhamat, fikringizni tugating. Ijro masalasi. Birgina mana shu O'zbekiston Respublikasining inson huquqlarini ta'minlash bo'yicha xalqaro shartnomalar 80 dan ortiq xalqaro shartnoma bor. Mana konstitutsiyamizga kiritilgan 15-moddaning 3-qismida ham xalqaro shartnomalarni bir tarkibiy qismi sifatida o'zini keyingi mana bu xalqaro bir subyekt sifatida o'zini majburiyatlarini va huquqlarini teng ravishda tengli bir huquq subyekti sifatida amalga oshirishda bir katta plus rol o'ynaydi. Ayol kishi o'zlari yurist emasman deyaptilar, lekin shu darajagacha yuristlik darajasiga yetib boribdi amaliyotda. Shu oxirgi mana GAGA konvensiyasiga ham kelibdilar o'zi. Hech qanaqa huquqiy yordamsiz. Endi bunga lekin faqat qarsak chalish kerak, haqiqatan qoyil qolish kerak. Konstitutsiyamizning 15-moddasi haqida.
Ya'ni yangi shu moddada mana shunday holatlarda mana shu masalalarni hal qilishda bevosita O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasini to'g'ridan-to'g'ri ishlashi va uni butun mana shu O'zbekiston hududida bir xil yuridik kuchga egaligi. 3-chi qismi nima haqida gap ketyapti? 3-chi qismida shu haqida ketyaptiki, O'zbekiston mana shu xalqaro munosabatlarni to'laqonli subyekti ekan, boshqa davlatlar bilan mana shu huquqiy masalalar bo'yicha turli tuman shartnomalar tuzgan. Bu shartnomalarni mana hozir bu voqea tafsiloti 2019-yilgacha bo'lgan voqea. Biz hozir mustaqil davlatlar hamdo'stligi makonida turibmiz. Ya'ni ikkita huquqiy hujjat bor. Ya'ni birinchi hujjatda oti fuqarolik, oilaviy va jinoyat ishlari bo'yicha huquqiy yordam va huquqiy munosabatlar to'g'risidagi Minsk konvensiyasi bor. Bu 1993-yil oktyabr oyida qabul qilingan, imzolangan, O'zbekistonni mana shu bevosita davlat rahbarini ham imzolar o'sha yerda turibdi. Va ikkinchi hujjat bor. Bular endi voqea 2019-yil bo'lgani uchun ikkinchi hujjat bor. Unga mana bu ham xuddi shunday nomlanadi. Fuqarolik, oilaviy va jinoiy masalalar bo'yicha huquqiy yordam va huquqiy munosabatlar bo'yicha Kishinyov konvensiyasi bor. U 2002-yil oktyabr oyida imzolangan va shu to'g'risida prezidentimiz 2020-yil noyabr oyida maxsus qaror qabul qilganlar. Endi bu yerdagi masala bilan bog'liq bo'ladi. Mana shulardan konvensiyadagi qoidalar bo'yicha, u juda katta konvensiya. U yerda mana shu oilaviy ajrim, mana shu fuqarolik, jinoiy masalalarda davlatlar bir-biriga huquqiy yordam ko'rsatishi to'g'risidagi masala turibdi. Bular to'g'ri ko'taryaptilar. Bu yerda bizning tegishli huquqiy mexanizmlarimiz ishga tushishi haqida. Shuning uchun ham men o'ylaymanki, 15-moddani o'sha 3-chi qismida qayd qilinayotgan qoida bu mana shu bizani endi xalqaro shartnomadagi o'sha normalar va prinsiplar endi ular ham mana shu bizani huquqiy tizimimiz bor, huquqiy hujjatlarni tarkibiy qismiga xalqaro shartnomalar ham kiryapti deb. Ular ham to'g'ridan-to'g'ri ishlash kerak degan gap aytilyapti. Shu nuqtai nazardan men o'ylaymanki, hozir bu yerdagi voqeani tafsilotidan bevosita bu yerda mana shu shartnoma normalarini ishlaydi. Chunki hatto bilasiz, bizani fuqarolik to'g'risidagi mana shu yangilanayotgan konstitutsiyada hozirgi amaldagisida ham yozib qo'yibdi. O'zbekiston o'z fuqarolarini ham mamlakatning ichkarisida ham tashqarisida himoya qiladi deyilgan. Ya'ni bu yerda huquqiy yordam haqida, ya'ni davlatlarning o'rtasidagi munosabatlar haqida. Hatto agar bular Moskvada bo'lgan paytlarida bevosita O'zbekistonning elchixonasi, diplomatik va konsullik muassasalari orqali shu masalasiga murojaat qilishlari ham mumkin. Prezidentimizdan maxsus qarori bor deb aytdim. 2020-yil noyabr oyida qabul qilingan maxsus qaror bor. Mana shu ikkala konvensiyani, ya'ni Minsk bilan Kishinyov hozir konvensiyalarni ishlashiga oid bo'lgan chora tadbirlarga oid bo'lgan qaror bor. Men voqea 19-yil bo'lgani uchun Minsk haqida. Vaholanki Kishinyov bor. Kishinyov degi konvensiya Minskga nisbatan kengroq. Shu protseduralarni, ya'ni tartib taomillarini amalga oshiradigan bo'lsalar, men o'ylaymanki, ishda siljish bo'ladi. Shuning uchun ham men o'ylaymanki, yangilanayotgan konstitutsiyamizda mazkur moddasi juda muhim. Ya'ni bevosita mana shu konstitutsiya normalaridan insonlar o'zi uchun kerakli bo'lgan qoidalarni topib, hayotda o'shani qo'llash ham. Bu shubhasiz huquqiy madaniyat, ong, mana shu yerdagi bizning huquq tartibot idoralari o'zini, ularni ta'lim tizimini yangi talablar asosida hozir shakllantirish masalalari ham galdagi vazifalardan biri hisoblanadi. Hozirgi holatimizdan ko'ramizki, O'zbekiston o'zini tarafidan kelib chiqib turib, har bir holatni bajardi. Lekin boshqa bir davlatga kelganda uni ijrosiga kelgan to'xtab qoldi. Endi biz bitta mexanizmiga ham e'tibor berishimiz kerak. Ertaga nobodar bularning vaziyatiga o'xshab tuzilgan shartnomalarning ijrosi boshqa bir davlat tarafidan bajarilmaydigan bo'lsa, ana u bajarilmayotgan holatga qandaydir ta'sir ko'rsatish yoki u muammoni hal qilish masalasida biz mexanizmimiz yo'q o'xshab qoldi. Xalqaro shartnomalar masalan hozirgi kunda 4000 dan oshiq davlatlararo, idoralararo vazirliklar o'zaro hamkorlik bo'yicha shunaqa shartnomalar bor. Demak, hozirgi mana bu yangi ta'kidda konvensiya 15-moddasida aytilyaptiki, konstitutsiya bu to'g'ridan-to'g'ri va oliy yuridik kuchga ega bo'lgan hujjat bo'lish kerak deyapti. Endi ko'p holatlarda ba'zan o'sha konstitutsiyani amaldagi konstitutsiyadan tashqari bizda qonun osti hujjatlar ko'p qabul qilinganda bir-birini inkor etadigan, bir-biriga to'g'ri tushmaydigan.
Şu manada kendisinin küçüğünün anca şaşırtırı var. Yenilikte hazır kendisiyle kaba kulunu yaptım. Yani 14. baktığım, adın aile bir münasebet diye geldiğimiz hazır aile, bala, yaşlar diye bir alakada terminoloji bilen tolduruyor yaptı. Yurda balalar hukukları hem, yani şu bapta yazılıyor. Her bir saha boyunca balalar hukuklarını tamamlaş boyunca devlet çekişi çare tedbirlerini kuradı diye mesela. Şu manada hem yukarıda ayetildi. Biz özümüzde, oca kendisiyle nafakat özümüzü kududu. Oca hukuki makam diyem, oca diplomat kursu kududu diyem, başlanırsa diyem, tasar kılarız. Eğer de bu cevabı cinayet üsü aladıkken olsa, bizde interpol hizmetleri hem bu. Bana şu yenge takırda kendisiyle de kendisiyle doğrudan doğru şaşı. Özbekistan Respublikası halkara şartlamalarının, eğer de Özbekistan Respublikası kaydalarına zıt buladıkken olsa, kep olsa mesela. Bunda halkara şartlamalarının ustalıklığına alakta ahamet verirler. Yerde sözsüz bizde kereşiyorlar. Bunu tartıp soradık. Xonmiya Sarapa, ma'lumotlarga ko'ra, hozir Turkiya davlatiga ketgan qizingiz va oilali farzandi ham bor, to'g'rimi? Siz nabirangiz haqida jon kuydiryapsiz, ko'rgingiz kelyapti, qayta oldingizga olib kelgingiz kelyapti. Onasichi, onasi qay ahvolda? Ishonchli vakil qilib menga topshirgan mana shu ishni. Bog'chadan qoldi bola, bog'cha yuzini ko'rmadi bola. Bola meditsinadan hech nima ko'rmadi. Bir yoshida previvka olganicha men nevaram qaytib previvka olmadi. Qudam, sobiq qudam tabiblar, ularni xonadonda meditsinaga hech qachon yuzlanilmaydi. Kim meditsinaga yuzlansa qovoq bo'ladi uyda. Qizingizdan olingan intervyuimiz bor, keling uni tomosha qilamiz, keyin davom etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Qizimni 4 yildan beri ko'rmayman. Xo'p, nima bo'lgan, qayda, qanaqa yashitganini bilmayman. Rossiya qaytib borib olishga men til bilmaganim uchun qaytib bora olmadim. Keyin deportim bordi. Hayotim davom etsin deb turmushga chiqdim. Farzandim bor, o'g'lim bor. Lekin har bir farzandi o'ziga yarasha o'rni bor. Qizim yonimda bo'lishini istin xohlayman har doim. Shuning uchun yordam berishingizni so'rayman. Kelajakda Xudo xolasa O'zbekistonda yashaymiz. Ota-onam O'zbekistonda uy berishgan. Turmush o'rtog'imni ishi shartnomalar bitgani uchun vaqtinchalik Turkiyadamiz. Doimo qizim yonimda bo'ladi. Biz san'atkorlarimizni ham studiyaga taklif etganmiz. Ulardan bir til tortar yaxshi taronani eshitsak, qarshi bo'lmasangiz. Studiyamizda albatta elimiz suygan san'atkorlardan biri Malika xonim Ravshanova.
siz bizga murojaat qilganingizdan beri biz ikkinchi tomon bilan ham bog'lanishga harakat qilyapmizda. Ya'ni hozir ijodiy guruhimizga iltimos qilaman, ular meni hozir eshitishyapti. Ularni oilasi bilan bog'lanishga harakat qilib ko'raman. Assalomu alaykum. Nigoraxon. Nigoraxon, eshityapsizmi bizni? Ha. Yaxshimisiz? Biz sizga sevimli telekanali Yangi hayot ijtimoiy siyosiy talk show'sidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Siz hozir biz bilan to'g'ridan-to'g'ri efirdasiz. Nigoraxon, hozir qarshimda Miyasar opa o'tiribdilar. Ya'ni ukangizni ayolini onalari bo'ladi. Bularni juda ham yaxshi taniysiz, to'g'rimi? Taniyman. Aytishlari bo'yicha nabiralarini 4 yildan beri ko'rmayaptilar. Ko'rsatmayapsizlar, gaplashishga ham hattoki bermaysizlar. Qolaversa, opa nabirani qayerda hozir yashayotgani, kim bilan yashayotgani va o'zi umuman uni holi qanday ekanligini ham xabari yo'q. Opa, bu yerda so'zlarga noto'g'ri ma'lumot bersam, ona bolani o'sha mashinaning farqi bilan birga o'zini onasi Suriyada oldin tashlab chiqib ketgan. Yoki telefon orqali, yoki bo'lmasa borib xabar olishmagan. Kasalxonaga tashlab ketishgan. Endi noto'g'ri ma'lumot berishmasa, hozir endi bilmayman qaysi kalibdan ashyoga ko'rishdi. Mana Turkiyaga ketib, Turkiyaga kelgach, yerda bitta farzandli bo'ldi. Ukamni yuzga oyog'i bosdi. Hammasiga bizda qo'limizda ashyo dalillarimiz bor. Qanday ashyoviy dalillaringiz bor? Endi yerini oyoq qo'yganlari degan insonlar bilan gaplashgan haligi har xil holat. Endi bilasizmi, bizga bizni ko'chaga chiqib haydab chiqib qo'ymagan, onasini chaqirib, mashinaga qaratib chaqirib, aytganki, mana qizingizni olib yashamaydi degan. Qizkani bolani tashlab turhati yo'lda bolani tashlab chiqib ketishgan. Pasportini borsa ham bermagan ukam. Farzandini ber desa, o'sha yerda berardi masalan. Biroq marta bolani orqasidan aytsa bo'lmadi-ku. Ukam adres o'zgarmadi, o'sha. Nigoraxon, hozir yashab turgan manzilini bizga aniq bera olasizmi? Yo'q, hozir o'zi bo'ldi. O'zi kech, yuragi 4 yildan beri bir bola. Bolani o'zi ota qaramog'ida katta qildi. Men ukamni ko'chadan chiqib qo'ygan yo'q. Bunaqa bola kelamasin. Xo'p. Endi eshiting. Endi bolani bermaslikka yoki ko'rsatmaslikka haqqingiz, ya'ni turmush o'rtog'ining haqqi yo'qligini biladimi? Siz qayerdan bilasiz? To'xtang, men siz bilan dushmanlik qilmayapman. Nigoraxon, savol beryapman. Tilxatda nima deb yozilgan? Nigora, tilxatda nima deb yozilgan? Ortiqcha gap kerak emas. Savolga to'g'ri javob bering bo'ldi. Tilxat. Mana ko'rsataman deyapti. Tilxat qo'limda yozilgan tilxatga men bolamdan voz kechib ketyapman deb yozilmagan. Farzandimni otasiga ishonch bilan tashlab ketyapman deb yozgan. Bu ayolni tuhmatlardan charchaganimdan bu ayol bilan men yuzlashmayman hech qachon. O'zi turmush qilmagan bu ayol. Turmush qilmasa ikkita farzand. Albatta, hamma o'zini haq tomonini aytishga harakat qilyapti. Lekin bir narsani so'ramoqchiman. Yashab turgan manzilini endi bermayman deyaptilar-da. Bermaslikka haqlari bormi? Faqat otani bitgan paytda biz bolaning yuragini farovonlik qilamiz bo'ldi. To'g'ri tushuningizda, axir bu qiz mana hozirgacha ham davlat oilalari borda, onalar borasanmi deb bizdan bolani mana yuragini parchalashga haqqimiz yo'qdi. Bizdan yo'q, meni buraga qo'ngizda turib berdi, meni buraga toshlarim yurib bular, ashnoqa gap getirib, qatar qolib tashlab ketishgan bolalar. Odam sal do'stib ichib berishdi ukamni. Yolg'ondan pichoq tiqqan deyishdi, yurka tiqqan deyishdi. Liqmadan tuhmatlab qolmadi 4 yildan beri. Endi endi bo'lishdi. Endi Allohdan qo'rqishdi, ulug'oyim kunda. Mana bu arasida ulug'oyim kunda Allohdan qo'rqish kerak degan. Rahmat aloqani uzishlarini juda bir asabda ular ham albatta. Men faqat taklif qilgan bo'lardim. Hali ham bo'lsa o'sha er xotin o'zaro kelishuvga kelish kerak. Mani fikrim, yana bir marta, mani shaxsiy fikrim.
kelishuvga kelish uchun biz uni hatto raqamini bilmaymiz-ku, biz bog'lanoma. Men o'zim, meni o'g'illarim gaplashmoqchi bo'ladi. Diyonatli qilib tushuntirmoqchi. Ya'ni hozirgi holatda qaysidir ma'noda bola tarbiyasi qolib ketmagan. Ular boya bitta gap aytdilar, bu ayol. Men haqimda, oilam haqida mahalladan so'rang, mahalla komissiyadan so'rang dedilar. Mahalla biladi kim qanaqa ekanligini. Bu birinchi. Ikkinchi masala. Uşatı mana tarbiya topyapti, yaşayapti deyapsiz. Lekin qay ahvolda yaşayapti ekan? Bola ona bilan bo'lish kerak. Endi o'zimni sohamdan kelib chiqsam, FQDO organida mana nasib etsa 30 yildan beri ishlayman. Hozir bir tomon huquqi cheklanib qolyapti, ikkinchi tomon majburan olib o'tiribdi balkim. Bolani manfaatdan kelib chiqib, menimcha hozir aytganlardek, ota bolasi uchun azgina baribirga ham nolegal sharoitda ekanlar. İşidan uşaktan kelib, kızımıza yam kelib, Toshkentga mı, Namanganga mı, o'zaro o'tirib, o'zaro bolalarning taqdirini hal qilish kerak. Rahmat kattakon. Demak, yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Ma'lumotlarga qaraganda 21 asrda dunyoning 90 ga yaqin mamlakatida konstitutsiyaviy islohotlar amalga oshirilgan bo'lib, natijada 57 ta davlatda yangi konstitutsiyalar qabul qilingan. Bugun Toshkent xalqaro hamjamiyat e'tiborida. E'tiboringizga yaqinda poytaxtda o'tkazilgan xalqaro forumda ishtirok etgan rossiyalik psixolog Olga Bogomolovani aytar so'zlari bor ekan, maslahatlari bor ekan. Marhamat. Здравствуйте, уважаемая студия. Yevropalik huquqshunos sifatida yangi konstitutsiya juda ham oson yozilganiga e'tibor qaratmoqchiman. Bu hujjat o'zida inson huquqlari prinsiplarini qamrab olgan. Nafaqat siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy huquqlar shu bilan birga munosib yashash huquqlari o'rin olgan. Yana bir jihat bu mulkdor manfaatlarining ustuvorligidir. Kiritilayotgan qo'shimcha bilan hech bir shaxs o'z mol-mulkidan sudning qarorisiz mahrum etilishi mumkin emas. Bu islohot mulkdor huquqlari himoyasini sifat jihatidan yuqori bosqichga olib chiqishiga xizmat qiladi. For me as a European jurist, a lawyer, the document is very easy to understand. Men yurist sifatida bu hujjatni juda ham oson yozilganligiga e'tiboringizga qaratmoqchiman. Va bu hujjat o'zida inson huquqlari prinsiplarini qamrab olgan. Bu nafaqat siyosiy huquqlari nazarda tutilyapti. Bu shu bilan birgalikda bu huquqlar iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy eng muhim huquqlardan biri munosib sharoitlarda yashash huquqini ham o'z ichiga ta'kidlab olyapti. Men uchun bugun muhim bo'lgan jabhalardan biri bu mulkchilik huquqini yangi bir tahlili. Va bu nuqtai nazardan konstitutsiyaning yangi ko'rinishi Yevropani kodlashgan huquqchilikning bir yaxshi andozalaridan sifatida ko'rinishi mumkin. Document of modern European codification. Bizlar biz ko'rsatuvimiz avvalida biz tomoshabinlarimizga ham murojaat etgandik. 30-aprel kuni bo'lib o'tadigan referendumda ishtirok etasizmi, ovoz bering degandik va ko'rsatuvimiz davomida yig'ilgan ovozlar natijasini albatta efir orqali ko'rsatamiz deb va'da qilgandik. Marhamat, navbat aynan statistikaga. Demak, ha, albatta ishtirok etamiz, boramiz deyotganlar soni 93.4% ni tashkil etmoqda. Albatta, bu juda ham quvonarli holat. Omar aka, sizga savol bermoqchiman. Referendumga juda ham oz fursatlar qoldi albatta. Ekspertlarimizdan mana shu savolga javob olish istagidaman. Fuqarolar qayerga borib ovoz berishlari mumkin? 35-modda primi bor referendum to'g'risidagi qonunni. Ya'ni 10 kun oldin, muddatidan oldin o'sha saylov uchastkasiga kelib, o'sha saylov uchastkasidagi byulletenni olib, o'sha yerda bevosita referendum masalasi bo'yicha qo'yilgan savollarga 2 nafar xodimi ishtirokida o'sha o'zini konstitutsiyaviy huquqini amalga oshiriladi, lekin bu muddat referendumga 3 kun qolganda tugatiladi. Ozgina qo'shimcha qilmoqchiman, hozir Markaziy saylov komissiyasining maxsus elektron platformalari ishga tushgan. Unga o'sha o'zingizni pasport ma'lumotlaringizni kiritsangiz, siz qaysi uchastkadan referendumda qatnashish mumkinligingiz sizga adreslari ko'rsatib beriladi. Hech qanaqa muammo yo'q. Agar siz vaqtinchalik turar joy bo'yicha ro'yxatga o'tgan bo'lsangiz, o'sha joydan ovoz berishingiz mumkin. Bizda davlatlar 55 ta davlatda o'sha referendum uchastkalari tuzilgan. Butun o'sha dunyo bo'yicha 55 ta davlat tashqarida mana biz xalqaro shartnomalar bo'yicha gapiryapmiz. Bizda o'sha xorijda yurgan fuqarolarimiz ham bevosita o'sha
ovoz berish masalasi. Barcha shart-sharoitlar qilingan, fuqarolar barcha huquqlarini amalga oshirishi mumkin. Mesarapa yangi tahrirdagi konstitutsiyadan juda ham umidlaringiz katta. Prezidentimizga ishonaman, chunki va'dalari bor. O'zbekistonning har bir farzandi meni farzandim degan. Referendumda ovoz berasizmi? Albatta, albatta ovoz beraman referendumda. Albatta. Azizlar, bugun biz sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan aytmoqchi bo'lgan gaplarimizni siz ko'rsatuvimiz orqali eshitdingiz. Umid qilamizki, aynan ko'rsatuvimiz orqali o'zingizga uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Hozircha xayrlashamiz. Nasib bo'lsa, yana uchrashamiz. Omon bo'ling.